Pullarimizni joyladik. Qo'qonga yo'l olamiz. Buxorodamiz hozir, Buxoro viloyatida, Romitan shahrida. Mana беседка mizdan bitta, xudo xohlasa. Беседка miz o'ta chiroyli, silliq, chopga chiqdi. Ikkisidan ustun tiqib berganmiz. Balkonni oling, operator. Mana balkonlarimizdan xudo xohlasa chopki zo'r. Mana bu yerda tushish qismini qilib berganmiz. 1 metrdan bittadan стойка tiqib. Mana прямо shakli 360 joyga. Xo'p, bu tomonga yuringlar. Bu tomonda ham mana xudo xohlasa 7 metrlik zinamizni qilib berganmiz. Taylariga to'g'ri kuyib mana. Xudo xohlasa mana bu avvalgi shakldagi zinamizga chiqish qismini qilib berdik. Tepalardan oling mana. Xo'p, mana bu подвал ga tushish qismimiz. Shunaqangi ishlar kerak bo'lsa, 3 kodi bilan 508 86 86 ga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Ustimizga e'tibor bersangiz, bu рабочий форма.